Hozir poda tarvuzni ustini olganda ikkiga bo'lib qo'yiladi. Mana mana qilib. Shu nimaga ikkiga bo'linadi? Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dehqonlarni qo'lini o'pgan ekan. Aha. Uni endi Abi Tolib bilan Abi Lahab ikkalasiga bu yerda endi haligi ashpayatda ham sotuvchilar bo'lgan. Ha. O'sha sotuvchilar borib haligi dehqonni qo'lini o'pib, tarvuzni ham mana atrofini mashan qilib o'pyapti, mana qilib endi buni. Rahmat senga deb qo'lini o'pib, ashna qilyapti. Desa uni endi sotib olib borishibdi endi. Ular kofir, musulmon bo'lgan emas. Keyin bu Muhammad tarvuzni atrofini o'pgan bo'lsa, biz bu tomonidan ustidan o'pamiz deb tepasidan ikkalasi bir tomonidan Abu Lahab, bir tomonidan haligi Abu Tolib ikkalasi o'pibdi. Aha. Endi uni ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga mana shunaqa sizni Muhammad mayatidan o'pgan bo'lsa, biz mayatidan o'pamiz deb tepasidan o'pdi. Aha. Desa, keyin ha bo'pti, yaxshi bo'pti o'pgan bo'lsa. Biz o'pgan bo'lsa, Abu Lahab qayerdan o'pdi? Ha, o'ng tomonidan o'pdi. Abu Tolibchi chap tomonidan o'pdi. O'pgan bo'lsa, biz mana shunday qilib o'rtasidan bo'lamizda, tepasini o'pgan joyini zaharini olib tashlaymiz deb, keyin ashpayatdan sunnat bo'lib qolgan ekan, tepasini olishlik. Hali ko'p odamlar uni tushunmasdan kitobda o'qimagan, boshqa qilmagan, haligi molga beramiz bu tepa tomonini. Bu yerda hech qanaqa nimasi yo'q. Yeyishga osonroq bo'ladi. Yeyishga osonroq bo'ladi deydi. Endi buni zamirida haligi ish yotibdi-da endi. O'shaning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikkiga bo'lib, keyin ikkalasini o'pgan joyini bu kofirlarni o'pgan joyini olib deb ashpaytdan shu sunnat bo'lib qolgan ekan. Rahmat. Buni bilmaganimizni bilib oldik-da. Rahmat.